sizni ham aldashga urinishganmi? Aldashga urinish deysanmi? Ular urinmaydilar. Jon jahdlari bilan tirishib harakat qiladilar. Sen esa ayyor bo'l. Nozik nuqtalarini bil. Bir yigit parvona bo'la boshladi deylik. Har kuni tushlikka yoki kechki ovqatga taklif etadi. Kuryerdan gullar yuboradi. Bayramlarda romantik sovg'alar hadya qiladi. Bu mehribonliklarga uchma. Klip uchun 3000 dollar yetmayapti. Ber de. Bersa unga qiyo boqishing mumkin. Gullar uchun sotilish bu qorni och sigirning chirmovuqni ko'rganda tamshanishiga o'xshaydi. Men hammasidan qutilganman. Litsenziyangizni bekor qilishgani rostmi? Kim bekor qiladi? 5 xonali uy oldim. Yevropa uslubida ta'mirlatdim. Mashinam bor. Kelinchaklar uchun salon ochdim. Biznesimdan pul tinimsiz tomib turibdi. Aytchi, endi menga show biznes kerakmi? Hech qachon san'atga qaytmayman. Kimlar uchundir qo'shiq aytish, ahmoqona talablarini bajarish, ayrim nokaslarga past ketish, kechalari uyqudan qolish, hammasidan qutuldim. Sen uchun esa zarnigor, endi boshlanyapti. Achinaman senga, nozikkina qushcha. Dilijonning tanasidan so'ng musiqa qo'yildi. Vals tushdik. Tushlikka erkaklar o'z qo'llari bilan kabob pishirishdi. Eng qaynoq, xushchaqchaqlik unlaridagina g'urbatni unutardim. Ammo xayol o'tmay yana yuragim siqila boshlardi. Zarnigor, dedi kechki payt ortimdan chiqqan Esonboy aka. Shu rostmi? Ha, qaynatma sho'rva ham pishay deb qoldi. Rosa ezilib, degandim u. O, deb gandiraklagancha qozonga engashdi. Kim sendan sho'rvani so'rayapti? To'y rostmi deyapman? Anava bilan, Chingiz. Esonboy aka, mast bo'lib qolibsiz. Ichkariga kiring, sovqatasiz. Tumanimizning o'tarchisi atrofga alangladi. Menga dilijon kerakmas, dedi qo'l sermab. Mashhur bo'lgan bo'lsa o'ziga, u hammadan qolgan. Iltimos to'yni to'xtat. Yoningda o'sgan gulni birov yulib ketsa alam qilarkan. Men ham senga befarq emasman. Boshimda ko'tarib yuraman. To'xtatasanmi? To'xtatsam sizga nima? Deya unga nafrat bilan boqdim. Yuragimdan vijirlab, boshimga chiqqan qahru g'azab ko'zlarimni yoshlantirib yubordi. Yana nimadir demoqchi edim. Bo'g'zimga tiqilgan achchiq narsani yutishga majbur bo'ldim. Gapira olmadim. O'kirib yig'lab yubormaganimga hayron edim. Vo dariq, 2 kunda boshimga 2 malomat. Biri gunohga botirdi, ikkinchisi ham faxsh balchig'iga bulg'ashga umidvor. Shunchalar umidvorki, o'zing bilasan. Esonboy aka bir chetga tuflab, gandiraklab ortiga burildi. Hammang shunaqasan, dedi. To'ng'illadi. Qo'li bilan g'alati qiliq qildi. Tog'da o'tgan 2 kunni hayotimning eng qora, rasvo damlari deb hisobladim. Biroq g'urur yo'lida isyon ko'tara olmasdim. Prodyuserimning o'ynashi bo'lib qolganim haqidagi ma'lumot, nafaqat ma'lumot va ayni shohidlik Esonboy akaning qo'lida edi. Baxtimga Chingiz aka va uning o'rtasidagi do'stlik omon bo'lsin. Aks holda o'tarchimiz meni izmiga solish uchun sirlarimni fosh etish bilan qo'rqitib, dunyodagi eng jirkanch talablarni qo'yishi mumkinligini tushundim. Yo esimni yig'ib olishim, yo butunlay surbetga aylanib, shaytoniy zirhga o'ralishim darkor edi. Afsus, esim kirmadi. Mashhur xonanda niqobi orqasida meni chorlayotgan shon-shuhrat va boylik vasvasasi sari intilar ekanman. Nima qurbonlik bo'lsa ko'z ham yumib o'tirmay boraverdim. Shaharga kirib kelganimizda yana ko'zguga qaradim. Yo alxazar, aroq, sigareta va zino yuzimni xuddi dilijonnikidek so'lg'in qilib qo'ygandi. Biz endi doim birgamiz. Qizargan ko'zlarini qadadi prodyuser. Uning nigohida xu o'sha mehmonxonada Safara bilan qo'lga tushgandagi kabi allanechuk loqaytlik ma'nosini ko'rdim. U oila qurishni taklif etganida bir necha marta uylanganini, dugonam ikkisini tutib olganim xayolimga kelmaganiga ilk bor hayron qoldim. Aslida menda na rashk, na iffat bor ekan. Xayr, dedim.
ve içeri üy yolagidan tez-tez yürüp gittim. Hozir yukarıga chiqaman, kızımını öpaman, Nadejda'nın kinoyalarga chidayman deb hayolimdan o'tkazdim. Oh shur peshona zarnigor, uyga kir, taqdir seni kimga ro'para qilishini ko'rib qon yig'laysan, demadi hech kim. Shukur uh tortib qo'ng'iroq tugmachasini bosdim. Hozir, degan ovoz eshitildi olisdan. Nadejda har kungidek eshik ochdi. Biroq u boshdan oyoq yap yangi libosda edi. Bilardimki yangi kiyimlari yo'q va o'tgan 2 kun mobaynida qizimni tashlab bozorga tushish ham haqiqatdan yiroq. U keldi, dedi Nadejda ichkari xonaga. Shunda bo'sag'ada turgan 2 erkak va bir ayolning poyabzaliga ko'zim tushdi. Odam topmas ijara uyimga kim mehmon bo'lib keldi ekan deb 2 qadam tashladim. Yondagi ochiq eshikdan ichkaridagilar ko'rindi. Yo falakning qudratidan Isonboy akaga duch kelganimda ham bunchalar qo'rqib ketmagandim. Qo'limdan sumkam tushib, muvozanatni yo'qotdim. Yaxshiyam enaga suyab qoldi. Ha, bu o'sha, dedi o'rnidan turgan bir ayol. Shu payt erkak ham oyoqqa qalqdi. Men esa Marusya yanga va erining bu yerga qanday kelib qolganiga aqlim yetmay garang edi. Dunyo shunchalar tor bo'ladimi? Erimning changak qishlog'i qayoqda-yu? Azim Toshkent shahridagi minglab uylardan biridagi ijara uyim qayoqda. Salom, dedim tilim zo'rg'a aylanib. Ey xudoyim, bu sohada yana bir juft erkaklar poyabzali turgandi. Uni kim bo'ldi ekan? Deb xonaga ko'z yugurtirdim. Ammo ko'zlarim boshqa hech kimni ko'rmadi. Kimsan bo'lib chiqsa, til tortmay o'lsam kerak, degan iqror qalbimga bolta kabi urildi. Nahotki u meni olib ketishga kelgan. Uylangan edi-ku. Marusa yanganing eri, ya'ni kim kimsanning amakisi, Asilani qo'lidan qo'ymay, bo'ynini silkib, jur'atsiz ovozda alik oldi. Tog'dagi 2 kunlik ishratdan qaytgan sobiq kelinni ko'rgan erkak xuddi aybdordek hijolat pastlikda turardi. Bolani kimga berishini bilolmay, darhol ko'rpachaga o'tirgizib bosh qashidi. Nadejda bolamni ko'tardi. Erkak yanada hijolat chekib alla nima deya ming'illadi. "U qizim Marina", dedi Nadejda Marusya yangaga imo qilib. "Aytgandim-ku, u qishloqda yashaydi deb. Bunisini ham taniysan, kuyovim. Hammalaring bir-biringni taniydiganga o'xshaysan." Ular to'y taraddudi bilan bir damasni kerak qilib Toshkentga kelishgan ekan. Qo'ng'iroqlashdik, topishdik. Bir payt suratingni ko'rib senga qiziqib qolishdi. Shu san'atkoringiz bizning kelin bo'lib chiqadi deyshti. Tasodifni qara. Xuddi o'zi, deb Marusya yanga qo'limdan yetaklab ko'rpachaga o'tirg'izdi. Xuddi o'zi, lekin namuncha oyimchamizning ranglari qog'oz bo'lib ketdi. Toq havosi yoqmadimi deyman? Qandaysiz? Toshkentlarda yashayapman. Katta san'atkor bo'ldim deng. Voy bu. Rostdan ham qip-qizil artistga aylanib ketibsiz-ku. Toq, dedim u bosh chayqadim. Toqqa borganim yo'q deb aldamoqchi edim. Lekin ular havosi yoqmadi degan ma'noni tushunishdi. Shunday paytda tog'da balo bormidi? Bittilladi Marusya yanga. Oyday qishloqni tashlab, to'rt devorning orasiga kelgan go'r bo'ladimi? Tog'ni sog'inadi, dalani sog'inadi, keyin erini ham sog'inadi. Shuda, boshqa nima? Biz Damasdan xabar olaylik, ming'illadi eri. Keyin balkonga qarab ovozini ko'tardi. Zafar, nima qilyapsan balkonda? Tushib-tushib ketdingmi, nima balo? Ketdik. Bular orqamizdan chiqaveradi. Omad mendan butunlay yuz o'girib, shu dam balkondan kimsaning sinfdoshi Zafar chiqib keldi. Dastlab u ichkarida nima voqea bo'layotganini tushuna olmadi. Menga tikilib qolgan ko'yi havoni hidladi. Xonani qimmatbaho atir hidi tutgan edi. O'sha taltayib turish, xiralik va bepisandlik aralash, ammo yomonlik sezilmaydigan nigoh. Zarnigor, dedi ko'zlarini katta-katta ochib. Chindan bu kimsan jo'raning avvalgi xotini-ku. Assalomu alaykum. Sizni hozir derazadan ko'rdim. Yomon o'zgarib ketibsiz. Shu domda yashaydigan garatskoy qiz deb o'ylabman. Tanimabman.
miq etib og'iz ochmadim. Taqdir mushka aylanib, boshimga bir urib tentak qilib qo'ygan edi.